Assalomu alaykum, mening sevimli подписчик larim. Sizlar bilan men o'sha Sultonbek Qo'chqorov YouTube kanali. Bugungi video roligimizda biza sizlarga yangi xabarimiz bor. Ana bundan eng номер 1 botlarni yuklasa bo'ladi. Hamma narsa yuklasangiz bo'ladi. Hattoki ana bu Craftman 5 ga hamma narsa tashlasa bo'ladi botlarni. YouTube'ga yangi videomizni oldik. Yangi kanal ochdim cho'qi, yana bilmadim. Mana shu yerda ko'rganingizdek hamma Minecraftlarni yig'moqchiman. Keyingi videoda bo'ladi bu. Подписчик larimga yangi xabar bor. Artining kanali eng номер 1 kanal. Obuna bilan like bosib, подписка tashlab qo'yinglar. Artefaktga ham, menga ham подписка va like ayamaysizlar, do'stlar.